Sizlar bilan Broker Trade. Bugungi videomizda o'zi ko'plardan muammo bo'lyapti, ya'ni Libertex Brokerda pul yechib bermaydi deyishmoqda. O'zi shuni men kartaga tashlab, qani necha minutda yechaverishini sizlarga ko'rsatib beraman. Mana hozir bizda MT5 akkauntimizda $225 mavjud va shuni hozir men kartaga yechib ko'rsataman. Birinchi kartani ko'rsataman. Mana bu yerda Visa karta, ko'rib turibsiz, ichida pul yo'q. Xo'sh, brokerga kiramiz va mana bu yerda mablag'larni yechadigan buyruq mavjud. Va bizdan so'ramoqda, birinchisida mana bu akkauntni tanlaymiz va necha pul yechasan? 225. Mana debit karta deyilgan, ya'ni Visa karta, oxirgi raqami 3635. Qabul qilasiz $225. Hozirda Libertex brokeri komissiyalarni bekor qilgan, ya'ni pul yechish va kiritishda komissiyalar yo'q, bemalol foydalanishingiz mumkin. Xo'sh, yechib olish degan buyruqni bosamiz. So'rovga 30 soniya vaqt ketadi. Vaqtimiz 10:45 bo'ldi. Mana mablag'lar yuborildi. Bu yerda 2 dan 5 ish kuni deyilgan, hozir bizga birdan tashlab beradi. Mana ko'rib turibsiz, 1 minut ham bo'lgani yo'q. Bizga $225 tushdi. Mana o'sha karta raqam 3635. Mana yangilab olsak ham bizda $225 pul mavjud. Xo'sh, kimdir tushmay qolishi mumkin va ulangan email akkauntga albatta xabar keladi yoki tushmay qolsa nimadir muammo bo'lgan bo'lishi mumkin. Keyinchalik xabar keladi sizga pul yuborildi yoki muammo bo'lsa, aynan nimadan muammo bo'layotganligi haqida. Xo'sh, brokerdan to'liq foydalanish darsliklarini kanalini Telegramda topishingiz mumkin. Qidiruv bo'limiga Broker Trade deb yozsangiz chiqib keladi. Mana bizning birinchi ochiq chat gruppamiz chiqib keldi. Gruppa biosida Libertex brokerini to'liq foydalanish darsliklari mavjud. Bemalol kirib, akkaunt ochib, depozit qilib ishlashingiz mumkin. Bu kanal linklarini bioda va kommentariyada ham qoldiraman. O'zingizga qulay bo'lgan usulda kanalga kirishingiz mumkin. Video yoqqan bo'lsa bitta like va albatta kommentariya yozib qoldirishni unutmang.